Itar, смело itar. Itaryapman-ku, yuradimi yo'qmi buning? Itarsang yuradi-da. Itar. Jononga bordim bir kecha. Yuradimi yo'qmi buning? Shunchalar charchatdi. Kuydirmangiz kuyganlarim bo'ldi, yetar. Qiynog'ingiz ming azobdan o'tib ketar. Mandan kechib topganing shu Jigulichi bo'ldimi? Orqasidan itarib yuribsanmi? Sizga nima? Agar erga tegib ketmaganingda edi, mana shu mashina saniki bo'lgan bo'lardi. Boring, yo'lingizdan qolmang. Voy. Assalomu alaykum. Kim bu? Sinfdoshim. Qoddini taniysan? Yo'q. Qayda yuribsan? Dars nechada tugadi, a? Nechada tugadi? Men senga nima dedim? Ahvoliga qara, ahvoliga qara. Odam bo'lmaysan. Olaman. Mollar gazeta o'qitibdi. Sen kechgacha topibsan. To'xta! Kameraga men futbolga borishim kerak. O'zi borki men shaharda tug'ilishim kerak edi. Sizlar deb turib futbolga aralasholmayapman. Umrimni hazil qildilarim. Senga aytganman, Diana. Endi g'opirga yelanmayman, men o'zim to'pim bor. Naskim qani? Ijtimoiy yo'q, ijtimoiy yo'q. Ona. Sifat shokoladi rostdan ham sifatli. Buni har xil shirinliklari bor. Mana ro'molingiz o'zingizga bir ham yarashgan, qoraligi ochdi sizni. O'zingiz ham qorasizda. Mana sifat shokoladi ham qora o'zi aslida. Ichida shokoladi oq. Mana ko'ryapsizlar, oq. Sizni rangingizga o'xshaydi. Meni ichidagi meni qalbimdek oq ekan. Ko'rdingiz? Bitta-bitta oyna. Birov nevarlarga odegancha shokolad o'zini bolasiga bersin. Bunday yaxshi kunlar bo'lsa biz Kamchiyman. Mehmonlar ketsa yesam turing bu yerdan. Qachon ketasizlar? Ha, sifat shokoladni yemoqchi edim-da. Mehmonlar ketsa yesam. O'zda xola, siz Shakir pochcham chaqiryapti. Tez bor ekansiz. Tez bor ekansiz. Faqat tez Turing. Yo'qol. Bola shokolad ko'rmagan ekanda. Endi bu har qanday shokolad emasda opa, sifat shokoladi. E'tibor bermanglar. Aytishadi-ku, yer Sap sariq soch. Hamsiya! Hamsiya! Oh! Labbay. Shu ketmaningiz kerak, shu ketmanni berib turing, hamsiya. Mayli. Hamsiya! Ha, hamsoya. Bu suv to'ldirayotgan bu ishga berib turing. Qachon kelasan? Umuman ishim bu. Hamsiya! Ha, hamsoya. Shillam berib turing, bir kerak bo'lib qolyapti-da. Bo'ldi, gapirma. Men seni tanimayman. Ha! Narvoningizni ham berib turing endi. Hamsiya, sherdamidingiz? Nima kerak hamsoya? Ya, ana nima edi? Og'ilda ana turibdi-ku. O'zim kerak emasmanmi? Yo, o'zingiz kerak emas, ana sementingiz turibdi-ku, 8 xolta. Shu yomg'ir yoqqanda bekorga qotib qolmasin deb shuni ham berib turasizmi? Hamsoya, qo'ying uni. Keng, menikida yashang, tayyor uy. Keng kiring, biznikida yashang. Shuni ertaroq aytmaysizmi? Qachondan beri kutib o'tiribman, bering. Endi o'zim qarashaman. To'y kunim chikor kunim noz badan ishdalam. Jiyan, palakat bo'ldi, palakat. Nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi, tog'a? Masha sigiringni bo'ri yeb ketdi. Qanaqa qilib yedi? Ov qildida yedida ketdi onangning mana. Ish qilib qolgan sigirlarim joyida turibdimi? Ha, ular yaxshi, ko'z tepasi yuribdi. Mana velikni qaysi pulga oldingiz? Bu sog'a, bo'riga aloqasi yo'q. Bo'pti, tez boring, qolgan sigirlarni yeb qo'ymasin bo'rilar. Endi bo'richilikda nima deysan, jiyan? Jiyan, palakat, palakat. 4 ta katta buqayni bo'ri yedida ketdi onasi. Yo, tog'a qanaqa qilib yedi, ha? Qanaqa qilib? Au dedida yedida ketdi-da endi. Damas siznikimi? Ha. Qaysi pulingizga oldingiz buni? Bu kreditga olganman, bo'riga aloqasi yo'q buni. Bo'pti, turing, boring, qolganini ham hozir yeb ketadi, tog'a. Shunday qilay. Tog'a, Damas qachon oldingiz? Kecha. Ho'kizlarim qachon oldin? Kechadan oldin. A, buni bo'riga aloqasi yo'q. Assalomu alaykum. Ehe, bayram qilasizlarmi deyman. Yo'q, akajon, bayram emas. Aniq bayram bo'layotgan ekan, a? Yo'q, aka, bu siz o'ylagan narsa emas. O'zi hamma shunaqa deydi. Mana bilan idoraga, tez. Ah. E. Aka, unday qilmang, aka, bu narsa emas-ku. Bu boshqa, bu qazg'oq. Idorada gaplashamiz dedim man senga. A, bu perxet, aka, unday qilmang, baribir sen. Xo'p deng, har doim sizdan olaman-ku. Ya, xo'sh, xo'sh, xo'sh. Ya, xo'p deng endi, aka. Ya. Tog'a? Tushunmadim. Bo'rimi bu? Chiya bo'ri. Bo'rivoy aka ismim. Bo'rivoy. Sotolmayman. Zapal bo'ldik. Bunikimidi? Nima? O'zing sotasan, ani bozorga olib chiqsang yaxshi narx hozir. Bozorda zo'r narx bo'lyapti. Sigirlar narxi oshdi. Tog'a, bu yoqqa keling. Yo'q. Yo, tog'a, bir minut, men shuni beraman sizga, tog'a. Yo'q. Ey, tog'a. Yo'q. Men senga yetdim, o'rtoq, yetmagan bo'lsam mayli edi. Tegma, yengi edi. Qayerdan bilaman, Xudo ursin, boshqa qilmayman. Xudo tegmayman mashinaga. Ogohlantirdim-ku men senga boshida. Yetdim. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Urdimi, qirdimi, nima qildi? Urmadi. Yengi taqqan Michelin balonimga oyog'ini qo'yib chang qildi mana. Ey, to'xtalaring. Mashinamni yopdimmi, yopmadimmi? Ha, yopding, men o'zim ko'rdim, yopding, o'rtoq, yur. Yaxshi. Sumka ham qilganman-ku. Bor. Boshqa tepmang, xo'p? To'xta, gaplashamiz, ehtiyot bo'lgin, xo'p. Qo'ling sinsin sani. Shunga olib ketibdi-yu. Ey, kensal, men eshikni. Ey! Boshqa chichmang, xo'p? Faqat qo'lingni olib tez-tez yur. Chitirtasi. Uf, bizbet kuyovim kelyapti, eshikni yopib olaman, uyda hech kim yo'q deb qaytib ketadi. Nozim! Nozim aka! Ammo sosiramasdan poylamash kerak-da, turing o'rningizdan. Voy, qizim, kelishingni ham aytib qo'ymaysan. Xuddi qo'y poy so'yib kutib oladigandek gapirmang. Nozim aka qaytdi. Voy, oyi. Pochcha, dadam ham appendis bo'lib qoldi, ko'rmaysizmi? Zo'ru. Ey, biri o'laman desa, bu kulaman deydi. Kuyov bola, bu narsadan yeb o'tiring. Voy, qalampir achchiq. Voy, qaynoq, qaynoq. Appendis oldingizmi? Ha, dadam ketibdi o'zi. Yegan stamoshilab kelganini mashlaqasiga tiqqansiz. Keyin ichakka axlat tiqilib qolganda, keyin ichak ham aytgan, "May, ammangni yegan ovqatiga" deganda appendisga yuborgan. Ha, mana undan ko'ra Flavis yangi chiqqan Amerikadan keltirilgan moviy malina tamligini iching, 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Vahshiy zo'r suv chiqqan, ey. Ichlaringizni tozalaydi, ey. O'zbekistonning любой hududidan topsangiz bo'ladi. Men iching. Ha, o'xshatmang, iching. Kuyov bola, anchadan beri go'sht yemayapmiz, ichimiz ham shilinib ketdi. Mana shu qo'yni so'yib bering. Voy, men qondan qo'rqaman. Qanaqa yer tanlagansan? Oyi. Voy, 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 kuyov, qo'ying. Ey, kuyov bola, qayerqa olib ketyapsiz? Ha, sizga magazinda go'sht olib kelib beraman, uyga olib ketyapman. Qo'yni joyiga olib borib qo'ying, homma. Nima qovog'ingizni solyapsiz? Bitta qo'y bersangiz beribsiz-da kuyovingizga. Kuling, yuzingiz unaqa turmang, kuling, kuling. Unaqa qilmang, unaqa qilmang. Kuling, kuling, kuling. Voy, voy, unaqa qilmang, unaqa qilmang, kuyov bola, ey, operatsiya joyi ochilib ketadi. Ey, operatsiya joyi ochilib ketdi. Sizlar skoriy chaqiringlar, men qo'yni uyga tashlab kelaman. Assalomu alaykum otaxon. Va alaykum assalom. Voy dod, muncha yuzida nuri ko'p bola. Voy asal bola, shirin bola, toy bola. A dechi? Voy nechta ma'no bor asha a harfingda ham. Puling ko'p xushbichim bolaga o'xshaysan. Jon o'g'lim, bir so'm pulim yo'q. Tinkam quridi, qornim och, quyosh qara issiqdi. Sendan bitta narsa so'rayman, jon o'g'lim. Bo'ldi, bo'ldi, otag'on, mana. Iye, nima qilyapsan, jon o'g'lim? Men senga tilamchimidim? No, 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 jon o'g'lim. Nimami? Yuzlarida nurim bor bolam. Mashinangda videoregistratoring yo'qmidi? Yo'q edi, otag'on. Ha, yo'qmidi? Uy, muncha baxtliman. Shukr, shukr, rahmat. Qani ilohim, bir duo qilib qo'yin. Mushkullaring oson bo'lsin, faqat yuraverma. O'g'lim, o'zingga yaxshi bo'ladi, yuraverma, xo'pmi? Yo'llaring ochiq bo'lsin. Voy dod, meni urishdi. Ye bila.